f'onistonning shimoliy viloyatlarida pokistondan qaytib kelayotgan muhojirlarni vaqtinchalik boshpana bilan ta'minlash uchun muaqqat kamplar tashkil qilingan muna jovuzjon viloyatining puli xuroson va dusarakay oqcho nomli mintaqalarida ikkita alohida kamp tashkil qilingan tolibon rasmiylari esa hozirga qadar bu kamplarda muhojirlar kelib joylashganini aytib ular oziq ovqat dori va boshqa kerakli moddalar bilan ta'minlanganini aytgan tolibonning jovuzjon viloyatidagi qochqinlar idorasi boshlig'i mahalliy e, rodiylardan biri bilan jonli e, suhbatida o'n ikki ming muhojir ushbu viloyatga kelishi mumkinligini aytgan ayni holda ular mana shu muhojirlar soniga qarab tashkil qilingan kamplarni kengaytirish uchun ham rejalari borligini ta'kidlaganlar shuningdek saripul viloyatidan kelayotgan xabarlarga ko'ra ushbu viloyat markazi yaqinida joylashgan katta bir dalada esa yuzdan ortiq chodar tikilgan va bu e, mintaqaga esa muhojirlar kelayotgani aytilyapti u yerda ham e, tolibon mas'ullari kirib kelgan muhojirlarni e, kerakli moddalar bilan ta'minlash va'dasini berganlar mana ma'lumotlarga ko'ra e, bu muhojirlar bir hafta kamplarda qoladi undan keyin ular kiroya olingan uylarga olib borib joylashtiriladi undan keyin esa ularga asosiy boshpana yo asosiy joy berilishi rejalashtirilgan lekin tolibon rasmiylari bular qayer va qanday sharoitda joylashtirilishi borasida hozirga qadar hech narsa demagan muhojirlarning suhbatlariga qaraganda ularning aksariyati boshpanasiz va afg'onistonda o'ltiradigan joyi ham yo'q ular esa tezlikda asosiy boshpana berilishini so'rayaptilar endi bundan oldin ayrimlar mana shu qaytib kelayotgan muhojirlar qo'shtepa konoli atrofidagi yerlarga olib borilib joylashtirishi mumkin degan tashvishlarni bildirgandi va hozir ham bu mish mishlar qizg'in bahslarga sabab bo'lib kelmoqda lekin tolibon bu iddolarni keskin rad etdi